Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillahi nahmedu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati amalina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hadiye leh. Neşhedü en la ilaha illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Şomga bizde biraz vaktimiz var. İnternetimiz sal işleşti boşlagandiga. Kirib ozgina sohbatlashaylik dedim. Savollar bo'lsa, shu joyda bir savol javoblardan qilaveramiz. Undan tashqari bazı mulohazalarimiz var. İnşallah bu mulohazalarni ham gaplashamiz. Xo'p, Telegram botga kelgan savollardan ba'zilarini o'qimoqchiman. Bu Telegram botumuz bu yerdeyken hop Telegram'daki bottaki savollar. Köpçülük hatlarım itibarı yaptı mı? Cevap kelime yaptı, deyişi yaptı. Kegen savallarını köpüge cevap verişke urunu yapmış. Bazen vakt, teknik sebeplar sebebiden savallı cevapları kırış almaya koy geldiğimiz hem bor gap. İnşallah savallar turup da Allah nasip bugüne kadar insanların cevap verişke hareket kalamaz. Hop, Azam G'afurov degan birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum ustoz, ismim Azam. Qabrga marmar toshga oyat va marhumning ismini yozib qo'yish haqida batafsil ma'lumot bersangiz iltimos debdilar. Qabr odobida bizning islom shariati qabrlarga marmar tosh qo'yish, marhumning ismini u marmar toshlarga yozib qo'yishlikni makruh tahrimi deydi ulamolarimizning yengil aytganlari, ba'zilar mutlaq harom deydi. Tashabbuhul nasoro nasroniylarning qabristonlarga o'xshatishlik harom ma'nosida aytishadi. Marmar toshlar bu tirik insonlar uchun kerak bo'lgan narsalar, tirik insonlarga kerak bo'lgan narsalarni o'liklarning qabriga ishlatish yaxshi emas, joiz emas. Buni hikmatlarini ham ko'p gapirgan ulamolarimiz. Bazı hikmatlardan aytsak, qabrga marmar tosh qo'yilsa, u joy o'zgarmaydigan joyga aylanib qoladi va qabriston ko'p odamlarning shaxsiy qabrlariga joy sifatida egallab qoladi. Har kim marmar qo'yaversa, har kim marmar qo'yaversa, u qabristonlar kengayib joy muammosiga olib boradi oxiri. Oddiy qabrlar bo'lsa, oddiy qabrlarda holatga qarab ba'zi joylarda 1 yil, ba'zi joylarda 5 yil, ba'zi joylarda 10 yildan keyin qabrni o'rniga yangi qabr, yangi o'ligini qo'ylaveradi. Bu odamlarning, tirik odamlarning hayotiga xarash tug'dirmaslik kerak qabristonlar. Qabristonlar obod bo'lishi, qabristonlarga bee'tibor qaros tashlab qo'ymaslik yaxshi, to'g'ri gap, lekin u darajada ziynatlash to'g'ri emas. Dünyadaki en afzal insanlar, en faziletli zatlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabelerinden 10 minge yakını Baqi kabristanı'da madfun. Medine-i Munavvara'da borgallar ko'radi. Kichkina gina devorcha qilib qo'ygan, devordan qarasangiz, u yoqda kimni qabrlik nimaligini bilmaysiz. Oddiy tuyaning o'rkachiga o'xshab qilingan. Lekin o qabrning ostida yotgan odamlar yer yuziga kelgan insoniyat ichida eng afzal insonlar. Dunyoda sharaf qozongan, oxiratda aksarlari jannatni dunyoni o'zida qo'lga kiritgan odamlar. Undan tashqari Alloh subhanahu va taolo radiyallohu anhum va radu anh degan sahobalar to'g'risida. Alloh ulardan rozi bo'ldi, ular ham Allohdan rozi bo'lishadi. Bo'lishdi ma'nosida oyat nozil bo'lgan. O'shularning birortasini qabrida marmar tosh yo'q.
birortalarining qabrida ismlari yozilmagan. İslom madaniyatida qabristonlarga bo'lgan e'tibor oddiy sodda bo'lishi kerak. İkinci ma'nosi ham bor. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, qabrga yog'ayotgan yomg'ir, qabrdan chiqayotgan giyoh qabr egasiga istig'for aytadi. Marmar qilinsa, uni ustini berkitilsa, qabrlar bu rahmatdan mahrum bo'lib qolish ehtimoli bor. Ko'chada internetimiz ishlab ketganligi uchun boshlavoravurdik jonli muloqotni. Inshaalloh shomga qadar ulgurgunimizcha suhbatlashamiz. Dünyada en baxtli ayolman, sabır bu kalp hatırcamligi degan profildan savol ketdi. Savol nomlarini bermabdilar, lekin savol beribdilar. Yangi tushuncha, islom to'g'risida tushunchalari biroz yangi bo'lganligi uchun bunga javob bermoqchimiz. Assalomu alaykum, qaldirg'och yo'q uyda baraka bo'lmaydi deyishadi. Shu rostmi? Makkadan vali bo'lib keladimi? Javob berganingiz uchun rahmat debdilar. Bekor gaplar, behuda gaplar. Qaldirg'och bo'lsa baraka bo'ladi, qaldirg'och bo'lmasa baraka bo'lmaydi degan gap. Qaldirg'och Makkadan nimadir olib kelar ekan, vali bo'lib kelar ekan, vakil bo'lib kelar ekan. Bu gaplarning barchasi botil gaplar. Bunday irim sirimga o'xshagan tushunchalar islom saviyasining to'fig'iga kelmagan gaplar. Musulmon shaxs iymon asosida dunyo qarashi dunyodagi boshqa barcha tushunchalardan ustun turadi. Ba'zan o'xshatishlar qildik. Dahriylar xudoga ishonmayman, oxirat yo'q deydigan tushunchadagi odamlarning dunyo qarashi eng cho'qqiga borib tugagan joydan oddiy musulmonning dunyo qarashi boshlanishi kerak. Saviya ma'nosida dahriylar saviya ma'nosida hech narsaga arzimaydi musulmon bilan muqoyasa qilinsa. Shuning uchun bunaqa xurofat narsalarga ergashmaslik kerak. Bular musulmonning fikriy doirasiga munosib emas. Yarashmaydi ya'ni. Yana savol beryaptilar. Bu dunyoda eng baxtli ayolman, sabr bu qalb xotirjamligi profildan savol beryaptilar. Profilning ma'nosiga e'tibor berib turing. Savolni o'qiganimda kulib olasiz ya'ni. Tayyor bo'lib turing demoqchiman. Aytayaptilarki, assalomu alaykum, mani qarzim bor. Buni faqat xo'jayinimga ayta olmayman. Ha, buni faqat xo'jayinimga ayta olmayman. Aytishga ham qo'rqdim. Nima qilay? Qanday aytay? Aytsam men bilan gaplashmay qo'yadi. Qaynanam ham qaynsingilim ham meni tarafimni olishmaydi. Maslahat bering, eshik taqillasa qo'rqib ketyapman, deydi. Ya'ni eng dunyoda eng baxtli ayolman deb profilga otlarini qo'yib olganlar savollaridan dunyoda eng hozir baxtdan mahrum bo'lib qolay degan holatda o'tiribdilar ekan. Ya'ni eshik taqillasa yuraklari shaqqillayapti ekan. Erlaridan qo'rqayapti ekanlar, qaynsingillari, qaynonalari taraflarini olmas ekan. Xullas tasavvur qilavering. Nomlarini bilmagan uchun aytay, bunga o'xshagan narsalar bu savolga javobdan ko'ra savolning formasiga javob beraylik. Bugungi kunda internet tarmoqlarida, ijtimoiy tarmoqlarda odamlarning holatlarini ifoda qiladigan savol bu. Men baxtliman deb ko'pchilik oldiga bir narsalarni yozayotganlarning ich hayotida muammosi bor. Shuning uchun o'zi izlab yurgan narsani yozayotgan bo'ladi. Men baxtliman deyishi uning baxtli ekanligi ifoda qilmaydi. Yoki internet tarmoqlarida men haqman deb bir narsani yozib bir kishiga tuhmat qilayotgan bo'lsa, u haq bo'lmaydi. Odatda aksar holatlarda shu. Tuhmatchilar, bo'xtonchilar, birovning haqidan qo'rqmaydiganlar internet tarmoqlarida o'zlarini haqiqatparvar, haq yo'ldagilar shu ma'nolarni yozishadi. Shuning uchun darrov baho berib olmaslik kerak. Har kimni ijtimoiy tarmoqdagi gaplari butunlay mutlaq haqiqatni ifoda qilmaydi.
Yana şu orunda bir narsani aytib ketaylik. Bu şu kunlarda ijtimoiy tarmoqlar orqali shaxsan menga nisbatan o'zim hayotimga doir narsa aytayin. Qo'ng'iroqlar, turli trolling hujumlari bo'lyapti. Shulardan ba'zilarini suhbatlarini yozib qo'ydim. Bu xavorijilikni eng katta namoyonlaridan bo'lgan bu Zufar degan, Abdulloh Zufar degan bolaning tarafkashlari tomonidan turli xil nomardlarcha hujumlar uyushtirishyapti. Ya'ni hujum deganda bu e'tibor qaratadigan darajadagi saviyadagi narsa emas. O'qisangiz, ularning holatini ko'rsangiz, o'ta saviyasiz odamlar. Shu xavorij bo'lish uchun saviya kerak emas. Xavorij bo'lib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bashorat bergan jahannam itlari sifatiga ega bo'lish uchun saviya bo'lmaslik kerak. Bir oz saviya bo'lsa, ularning doirasida bo'la olmay qoladi odam. O'shaning uchun ularning atrofiga o'qishdan, yozishdan, tushunishdan, anglashdan mosuvo bo'lgan odamlar yig'iladi. Tasavvur qiling, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam vahiy manzili bo'lgan, ishonch borasida shubha bo'lmagan, iymonimizning bir rukni bo'lgan Muhammad Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mol taqsim qilayotganlarida "Adil ya Muhammad" deb keldi bittasi. Zulhuvaysiralik bir odam, ko'zlari chuqur, peshonalar bo'rtib chiqqan bir odam ko'zlarini loq qilib Rasulullohga shu gapni gapirdi. Saviya yo'q, ya'ni Rasulullohni adolatga chaqiryapti. Jumlasi to'g'ri, adolat haqida gapni yodlab olgan qattandir. Rasulullohni nima deyshyapti? Adolat qil deydi. Shunda Xolid ibn Valid radhiyallohu anhu qilich sug'urganlar. Kallasini olaymi deganlarida yo'q, qo'y deganlar. Bu bunga o'xshagan toifalar buning avlodlaridan shunaqalar chiqadi deganlar. Ilk xavorijlarning saviyasizligi shu. Keyin Hazrat Ali radhiyallohu anhu davrlarida o'sha Haruriya degan joyda to'planib Hazrat Ali'ning tahkim voqealariga nisbatan e'tiroz bildirib, ya'ni hukm qo'llarida edi. Tahkim voqeasidan keyin hukmdan mahrum bo'lganlarini berkitib, Hazrat Ali'ni kofir deyishdi. Hazrat Ali dek. Ali mening Alloh uchun do'stim degan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam guvohlik bergan, tiriklik chog'idayoq jannati ekanligining bashoratini olgan, ilk sabiylardan, go'daklardan ilk musulmon bo'lgan Ali'ni kofir deyishdi. Saviya kerak emas, bunday odamlarda saviya bo'lmaslik kerak, ya'ni qo'pol qilayotganda to'poy bo'lish kerak. Ali'ni kofir deydi-ya, qanaqasiga? Endi buning avlodlari, bulardan qolgan oqavalar bor. Hozir mana shu Abdulloh Zufar nomi bilan yuribdi. Nomini gapirsak mashhur bo'lib ketadi deyshyapti. Mashhur bo'lmaydi bu odamlar. Saviyasiz odamlarni e'lon qilib qo'yishimiz kerak. Meni bir oz bergan savollarimni kesib, shuni tushunmagan, ya'ni nima deganligimizni tushunmagan. Nima degan? Manmish hijobni xohlagan o'raydi, xohlamagan o'ramaydi deganimishman. Bu jumlani aytgan bo'lishim mumkin, lekin nima uchun aytganman uni? Hijobga qarshi chiqayotgan odamlarga nisbatan aytganman. Shu qonun bo'yicha savol berishganda aytganman. Xohlagan o'rayapti, xohlamagan o'ramayapti. Nimaga o'ramayotganlarni hijob o'ra, ro'mol o'ra deb majburlamayapsizlar-u? Nima uchun hijob o'ragan, ro'mol o'raganlarni nima uchun o'raysan deb uni maktablarga boshqa joyga kiritmayapsizlar? Noto'g'ri-ku bu. Diniy erkinlik degan narsa bormi? O'sha qonun ostida yashayaptimi bu millat, xalq? Qonunga amal qilish kerak. Qo'yib berish kerak, erki bilan o'rayaptimi, o'rash kerak. Soqol ham shu degan gapni gapiryapmiz. Buni olib nima deydi? Abror Muxtor Ali hijob o'rashlik hammani ixtiyorida, u diniy kiyim emas, mundog'ida deb shu tomonga burishyapti. Avvallari ham mana ma'lum bo'lyapti. Avvallari ham shu ba'zi shaxslarga shunaqangi tuhmat bilan ijtimoiy ong shakllantirganlari ma'lum. Asli mavzuni asli tagini surishtirsangiz unaqa emas. Qanaqasiga Abror Muxtor Ali Alloh subhanahu va taolo farz degan narsani ixtiyoriy deyishi mumkin? Qanaqasiga? Bunaqangi tushunchadagi odamlarning miyasini olib
kuşga qo'yib qo'ysangiz, kuş teskari uçadı. Teskarisiga uçib ketib qoladi. Shunaqa tor doiradagi odamlar, ya'ni xavorijlar shulardan chiqadi. Mana shular haqiqatda ummatni ichida musulmonlarning kofir deb qonunni halol qiladi. Mana shu saviya shu turishdagi odamlardan chiqadi shunaqa narsalar. Qanaqasiga mumkin? Abror Muxtor Ali qanaqasiga mumkin? Qur'onda sobit bo'lgan, hadisda mutawatir bo'lgan hukmlarni ixtiyoriy deyishga qanaqa? Mumkinmi shu? Mumkin emas narsa-yu. Yo, bular nima qiladi? Saviya past. Shuncha dunyo qarash past, sularning gapiga ishonib yurganlarni qarab ularning tushunchalarini o'lchab qo'yavering. Shu Abdulla Zufarga kim ergashayotgan bo'lsa, bilingki aniq to'poy odamlar. Ilmiy saviyasi ham yo'q, dunyo qarashi ham yo'q. Maktabni ham yaxshi o'qimagan odamlar. Bu javob bo'lib qolsin. Endi ozgina vaqtimiz bor deb uchun gapirib qo'yganman. Qur'oni Karimda ro'mol haqida emas, satrni avratni berkitish haqida oyatlar bor. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim va yahfazu furujahum oyat. Ayollar to'g'risida alohida oyat. Vala tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula oyat. Bu oyatlarni hammasini o'tirib tafsir qilib tarjima qilishlik bilan biz bularning shar'iy ahkomlar ekanligini aytamiz. Lekin shu joyda yana bitta narsa tushunmagan narsalar bor ularni. Musulmon bizning atrofimizda suhbatimizda eshitib yurganlarga aytib qo'yay. Ro'mol diniy libos emas. Yana qaytib aytaman. Ro'mol diniy shior libosi emas. Avratni berkitish diniy buyruq. Agar bu yerda nima farqi bor? Avratni berkitish diniy buyruq bo'lsa, har qanday mato bilan, har qanday kiyim bilan avratni berkitsa, shariat talab qilgan hodisa ro'y beraveradi. Ya'ni avratni berkitgan bo'ladi, shariatning gapi bo'ladi. Lekin ro'mol diniy kiyim deydigan bo'lsa, unda u diniy bir hukm kasb qilib qoladi. Albatta uning rangini, albatta uning matosini, albatta uning shaklini belgilash kerak bo'lib qoladi. Yo'q. Namanganda o'ziga urf yarasha chakmon kiyib, ustidan oq narsani qilib, og'iz bilan boshvola ustidan chakmon kiyishadi. Andijonda boshqacha kiyim kiyishadi. Toshkentda boshqacha kiyim kiyishadi. Eronda boshqacha kiyim kiyishadi. Misrda boshqacharoq, Saudiyada boshqacharoq, Turkiyada boshqacharoq, materiallar o'zgaraveradi. Asl maqsad nima? Asl din talab qilgan narsa avratni bekitish. Avratni bekitish. Shuni tushuna olmasdan turib, ro'mol diniy kiyim emas degan gapimizni hijob diniy farz emas deb targ'ib qilishyapti. Shu darajada ya'ni xullas, u yoqdagi savollarni to'xtatamiz. Shomga qancha qoldi bizda? Bizda bir 10 minutcha bor ekan. 10 minutga ulguramiz inshaalloh. Bu joydagi savollarimizga javob beramiz. Shuning uchun e'tibor beringlar. O'shunaqangi xavorijiy toifalarga ergashayotgan odamlarning 99% saviyasiz odamlar. 1% bilmasdan kirib qolgan odamlar. Ular ham tezda ulardan chiqib ketadi. Gaplariga e'tibor bermaslik kerak. Ibrohim Farruh degan birodarimiz savol beribdilar. Hojatxonaga kirib chiqsa tahorat ketadimi debdilar. Shundoqchi kirib chiqsa tahorat ketmaydi. Zaynab Ibragimova degan singlimiz savol beribdilar. Assalomu alaykum ustoz. Peshinga tahorat olganman. Qo'lim jarohatlanganga har tahoratimga ancha qon chiqibdi. Bint
kan bugün her sefer yengitten taharat alamam mı? Eğer ustaz attım başka bir bilgisini tutular. Eğer kolingiz kesilgen, cerahatlengen bulsa, onu bint bilen bağlap alsanız, taharat payeti de o taht tüzelgünge kadar uşa bintinin üstüge mask tartasız. Su tegizi şartmaz. O kanası içkarda kanası zararı yok. Yeçmeseydi bu oldu. Yeçkeninizde su zarar yetmese, kımese, keyin kolu yuvasız. Ve uşa mask tartıp koyup, keyin taharat kıgen bulsanız, uşa taharat bilen hemen namazlarını okuyu burasız. Taharatı yengitten ketkenden keyin yengi taharat olasız. Leyla La degan profildan savol beribdilar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Tug'ilgan kun nishonlash mumkinmi? Mumkin bo'lmasa hujjat bilan javob bering. Iltimos, rahmat. Mumkin bo'lmagan narsalarga hujjat shart emas. Ya'ni shart emas degani qilinmagan. Ya'ni tug'ilgan kunni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam nishonlamaganlar. Sahobai kiramlar birortalari nishon bilan nishonlamaganlar. Sahabelerinin şagirdleri, birortaları tuğulgen külüm deyip, nişallah bayram şükuhu kılıp kütme gelirler. Bana şu delillerinin yokligi, nişallah gelirleri doğru da delillerinin yokligi, bu narsanın bizde şeriatta yokligi hüccet buladı. Hayatbek Jumabayev degan birodarimiz, roza tutaman deb emiziklikdan chiqarish durustmi javob uchun rahmat debdilar. Farzandni 2 yilgacha emizishlik bu farzandning haqqi. Haqqi deganda imkoniyati bo'lsa emizish kerak. Imkoniyat darajasida. O'zi qiynaladigan bo'lsa emizikli ayollarning roza tutmasligiga ruxsat bor. Farzandi uchun o'zi uchun zarar yetadigan bo'lsa roza tutish shart emas ularda. Keyinchalik qazosini tutib beraveradi. Bazı ayollarning holatlari shuki, ayollarga juda erkinlik ibodatlarda. Bazı ayollar umuman roza tutishlikka imkoniyat topolmasligi mumkin. İmkoniyat topolmadimi, ularning zimmasidan soqit bo'lib boraveradi. Misol uchun homilador bo'lib qoladi. Homiladorlikda roza tutish shart emas. Keyinchalik tutib beraman deb. Homilasini tuqqandan keyin emizish boshlanadi. Emizish jarayonida erkinlik bor, tutish shart emas. Emizishligi tugagandan keyin uni uzrli sabablari yuzaga chiqadi. Unday paytlarda o'zi shundoq ham tutish durust emas. Yana 1 yil 2 yil o'tmasdan yana homilador bo'lib qoladi va shunga o'xshab ketaverishligi mumkin. Ibodatga ishtiyoqi bor odam o'zining holatiga qarab roza tutmoqchiman, ibodat qilmoqchiman desa yaxshi, lekin farzandni ham o'ylash kerak. Farzandga ham o'zining g'izosini berish lozim. Bahrom Ibrohim degan birodarimiz, assalomu alaykum ustoz. Oxirgi savolimiz shom bo'lib qoldi bizda. Alloh ilmingizni ziyoda qilsin. Savolim, o'z ayoli bilan ham Alloh uchun do'st tutilish ham mumkinmi? Ya'ni shariat ahkomlari bilan yashagan oila qiyomat kunida Allohning soyasida turadiganlar qatorida bo'lishi to'g'risida. Avvaldan javob uchun rahmat. Alloh ajratgan vaqtingizni ajr mukofotga to'ldirsin. Yana bir iltimos, kunlar isishni boshladi. Shu sabab kiyim haqida ham tushuntirib berib ketsangiz, ayniqsa jumaga namozga borayotgan yigitlarimizga nasihat qilsangiz va biz ham yetkazish oson bo'lar debdilar. Yana bir namozga oid savolim bor. Ustoz, masjidda saf to'ldirishda old safda turganlar biroz sus harakat qilishi oqibatida quloq qoqqandan keyin old saf ochilib qoladi. Shunday holatlarda to'g'risidagi ochiq qolgan joyga faqat bir safni to'ldirishga ruxsat bor deb eshitgan edim. Birinchi safni demoqchilar. Shu haqida ma'lumot bersangiz Alloh rozi bo'lsin debdilar. Birinchi savolingiz, albatta o'z ahli ayolingiz bilan, o'z o'g'lingiz bilan, o'z akangiz, ukangiz bilan, o'z amakingiz bilan, o'z otangiz bilan kim bo'lishdan qat'i nazar,
Allah üçün dost bolup kıyamet günü de Allah'ın sayesinde sayananadigallar safiga kirishingiz mümkün. Yani Allah üçün dost bolishlik şartları var. Uşa şartlar adası topilsa o şartlarını bajargan şahs kim bo'lishdan qat'i nazar, ya'ni mahram chegaralari demoqchiman. Gaplashishi mumkin bo'lgan o'zaro shu holatda bir-biriga shunaqangi Alloh uchun do'stligiga shartlarga amal qila oladigan saviyani ushlasa, albatta inshaalloh taolo qiyomat kunida o'sha payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam va'da bergan ulug' maqomga erish mumkin. Keyingi savollari kiyim haqida bo'ptilar. Albatta kiyimga e'tibor berishimiz kerak. Kiyimlarimizning diniy kiyim emasligini yuqorida aytganimizdan tashqari, kiyimlarimiz avratlarimizni berkitishi kerak. Avratlarimizni berkitadigan bizning kiyim madaniyatimiz chiroyli suratda bo'lish kerak. Dunyo hozirgi kundagi modadan, misol uchun deylik, ishqivoz bo'layotgan odamlar o'sha modani ham en güzel surati insonning avratlarini berkitgan holatda bo'lish kerak. Hozir yirtiq kiyimlarini, yirtiq shimlarini, sollari yirtiq erkaklar ham kiyib olyapti. Bo'lmaydi, mutlaq joiz emas. Bunga e'tibor berish kerak. Keyingisi oldingi safni to'ldirish debdilar. Oldingi saf faqat birinchi safga e'tibor qaratilishi kerak ekan deb eshitganman debsiz. Bu eshitganingizni biroz haqiqati bor. Birinchi safni tekis qilishlikka e'tibor qattiqroq bo'lgan. Biz Hanafiylarda shu, birinchi safni tekislashlikka e'tibor qattiqroq. Orqadagilarni ham tekislasa afzal, tekis bo'lmasa juda qattiq e'tibor yo'q orqada keyingi saflarga. Bunga hadis sharif bor. Alloh subhanahu va taolo jamoat namozini qabul qilishi uchun avvalo imomning qalbiga qaraydi. Agar imomning qalbi ixlosga to'la bo'lsa, ibodatni to'g'ri bajarsa, butun qavmning, butun jamoatning namozi qabul bo'ladi. Agar imomning qalbida bir os ishkol bo'lsa, birinchi safdagi shaxslarning qalbiga qaraydi. Birinchi safdagi shaxslarning bittasini bo'lsa ham qalbi ixlosga to'la bo'lsa, Alloh taolo o'shaning hurmatidan butun jamoatning namozini qabul qiladi. Keyin ikkinchi safga demagan, hadis sharifda butun jamoatga qaraydi. Butun jamoatda bir dona qalbi ixlosga to'la odam bo'lsa, o'shaning sababidan hammaning namozini Alloh taolo qabul qiladi degan hadis bor. Shunga ko'ra birinchi saf muhim deyishadi. Bu safni tekislashlikka oid masalalarda. Lekin safni to'ldirish Hanafi ulamolarimizni matnida kim o'zining oldida bo'sh joy bo'lib turib namoz o'qisa, namoz makruh bo'ladi. Oldi bo'shasa, oldiga bir qadam tashab bo'lsa ham o'tib to'ldiraverish kerak. Namozni quloqni qoq. Ya'ni orayib qoldiga. Shom bo'ldi-da bizda. Quloqni qoqqandan keyin ham namoz boshlangan bo'lsa ham oldingi safni bo'sh bo'lib qolsa to'ldirishlik afzal hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo bugungi suhbatimizni tayyorgarliksiz bo'lsa ham qildik. Alhamdulillahi robbil alamin. Haq to'g'ri gaplarni gapirgan bo'lsak Allohdan, xato nuqsonlarimiz uchun nafsimiz va shaytonning vasvasasidan Allohning panohini so'raymiz. İnşallah mana sal internetimiz yaxshilandi. Kunduz nimadir bo'ldi shekilli. Umuman ishlamay qoldi kechadan beri. Hozir bir joyga mehmonga chaqirilganmiz. Yaqin birodarlarimiz bilan suhbatimiz bor. İnşallah agar vaqtliroq bo'shab qolsak, kechroq bir 11-12 lar bo'lsa ham shu o'zimizni holatimizga imkoniyatiga qarab suhbatni davom ettiramiz. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni hidoyatidan ayirmasin. Subhanakallohumma va bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.